Jahldor mushuk qissasi. Benjamin, tayyor musan? Ushla. Voy. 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 Sekinroq. Asta. Qopga. Solamiz. Voy. Voy. Qochinglar! Benjamin! Yo'q! Ketdik! Oz qolgandi-ya. Endi nima qilamiz? Uyga keta qolaylik. Yo'q, kechamda. O'sha karamlarni olmaguncha uyga ketish yo'q. Hey, bolalar, kelinglar. Hamma yoqinchiguncha mana bu yerda yashirinib turamiz. Endi ketsak ham bo'lar, juda uzoq qolib ketdik. To'g'ri. Hamma yoqda qor qoplayapti. Mana bulardan biri albatta karam bo'lishi kerak. Lekin qaysi biri? Hammasi bir xil ku. Ha, shu yerda ekansizlar-da. Uzun quloq karam o'g'rilari. Janob Makgregor, bola qol Peter, qaysi biri esingdami? To'xtang. Menimcha mana bunisi. 1 2 3 oldik. Karam o'g'rilari shoshmanglar. To'xtang dedim. To'xtang. Yordamlashing. O'g'rilar! Tezroq! Tezroq yuringlar. To'xtanglar. Juda soz. Peterni qorqi yonidan ancha chiroyli. Kimdir ismimni aytgandek bo'ldimi? Peter. Tadam. Nima bu? Bir arava qormi? Ha, senga faqat qor ko'rinyapti. Ostida esa mazali, qarsildoq, suvli karamlar. Oy, mushukcha. Ha, hamma uyga yugursin. Yaxshi mushukcha ekan. Yo'q. Mamadoncha u yaxshi mushuk emas. Jahldor mushuk. Attang, endi u karamlarni ola olmaymiz. Mayli, hozir karamlarni o'ylama. Ammo mushukdan qanday qochib qutulamiz? Nima? Uni qaytarib bermoqchi edim, to'g'risi. Axir bu o'yinchoq janob Makgregorni mushugini-ku. Peter, qanaqa mushuk haqida gaplashyapsizlar? Mushuk? Qanday mushuk? Hech qanday mushuk yo'q. Ha, bu mushukning o'yinchog'i. Jindoq o'yinchoq ekan. Ha, uni tasodifan yo'ldan topib oldik. Lekin qaytarib bermoqchimiz. Bu mushuk emas. Mushukmasligi aniq-ku. To'g'rimi? Qanday ajoyib tong edi. La la la.
O'zingga tegishli bo'lmagan narsalarni nima qilish kerakligini yaxshi bilasan. Albatta, bu o'yinchoqni qayerdan topib olgan bo'lsak, o'sha yerga qaytaramiz. Lekin oyim mushukni ko'rganimiz aniq. Faqat o'yinchoqni emas, janob Makgregorning mushugini ham qaytarishimiz kerak. Yo'q, yo'q, u mushuk juda jahildor. U yerga bormaganimiz ma'qul. Uni ortiga qanday qaytarishni bilaman. Mushukka mana bu o'yinchoq kerak. Uni fermaga ergashtirib boramiz va karamlarimizni olib kelamiz. Yo'q, yo'q, bu imkonsiz. Qo'rqma, Benjamin. Yaxshi quyon aslo taslim bo'lmaydi. Buni uddalaymiz. Ishonching komilmi? Hada. Unda albatta uddalaymiz. Benjamin, uchgacha sanayman. Sen o'yinchoqni mushukka otasan. 1 2 3 Voy! Yaxshi mushukku. Mamiq dumcha. Bizga yaxshiroq reja kerak. Menda ham bir fikr bor. Uyga keta qolaylik. Mushukni boqqa qaytarmagunimizcha uyga bora olmaymiz. Karamlarni olib kelishni ham unutmasligimiz kerak. Topdim. Uni mana bu yordamida ortimizdan ergashtiramiz. Momiq dumchani ham birga olib ketishimizga to'g'ri keladi. Bu ishimiz to'g'rimikan? Bilmasam. Tayyormisiz? Tayyorman. Bo'ldi. Endi boqqa qaytish vaqti keldi. Zo'r. Chopdik. Qoyil. Ana, uni qaytardik. Endi uyga kelsak ham bo'ladi. Nima, karamlarni unutdingmi? Hozirgina yodimga tushdi. Karamlarni unchalik yoqtirmayman. Peter, yaxshisi uyga ketaylik. Aslo, uyga karamlarsiz qaytish yo'q. Ularni tashlab ketish uvol. Bu safar mushuk sezmasligi uchun boqqa ehtiyot bo'lib kiramiz. Topdim. Menda zo'r reja bor. Mana bu shoh orqali boqqa uchib kirish mumkin va karamlarni olib uyga qaytamiz. Yaxshi, ammo qalbimizni o'chirmoqchisan. Men ichaman. Yo'q, Momiq dumcha, bu ishga to'g'ri kelmaysan, u xatarli. Yaxshisi, o'zim ichaman. Quyonlar! Fermer bizni payqab qoldi. Tezroq harakat qilishimiz kerak, aks holda qo'lga tushamiz. Mana kirib oldik. Endi karamlarni aravaga joylab, juftakni rostlash qoldi xolos. Aravachani olib keldingizmi? Ha, olib keldim, deyarli. Nima? Biz aravachani to'siqning ortida qoldirib keldik. Bo'lmasa qopni yumalatib olib ketamiz. Tezroq harakat qiling. Yana qaytib keldingizmi? Bu safar qochib bo'lsiz. Quloq soling. Qopni ustiga sakrang deganimda sakraysiz. Qo'lga tushdinglar-ku. Sakranglar. Sakrang.
To'xtang. Xayriyat. Qochib qolaman deb qomtama bo'lma. Shoshma. Dadamning maxfiy yo'llardan biri-ku. Uzr janob Makgregor. Bugungi taomnomangizda qiyolli dimlama bo'lmaydi. Qayd dedim. Juda ham katta mushuk edi. Mana bunday. Men hech qanday mushukni ko'rmadim. Faqat mushuk o'ynaydigan o'yinchoq bor edi. Akangiz uni o'z egasiga qaytargani ketdi. Bosh, kimni qardoshdi? Brussel qaramchilari. Peter. Hayya, ularni qanday qilib olib kelding? Yaxshi mushuk. Peter, bu nimasi? Oye, sizga tushuntirishim kerak bo'lgan ba'zi jihatlar bor. Karam yeysizmi?